O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi, yoshlar siyosati va sport vazirligining obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida respublika mahallalarida xavfsiz muhitni yaratish mexanizmlarini belgilash to'g'risidagi qo'shma qarori ijrosini ta'minlash maqsadida bugungi kunda Ellikqal'a tumanidagi ovul va mahallalarda shu ovul va mahallalarga biriktirilgan ichki ishlar bo'limi inspektorlari tomonidan mahalladagi beshlik birgalikda ish olib borilmoqda. Xususan Ellikqal'a fuqarolar yig'inida bugungi kunda ushbu mahallada ichki ishlar bo'limi inspektori tomonidan ovul fuqarolar yig'ini raisi, xotin-qizlar faoli, hokim yordamchisi va yoshlar yetakchisi bilan birgalikda ish olib borilmoqda. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, profilaktika inspektorlarining mahalla fuqarolar yig'ini bilan hamkorlikdagi sa'y-harakati tufayli oilalardagi turli nizolar o'rganib chiqiladi. Oila parokandalikdan saqlab qolinishi mumkin. Ushbu qabul qilingan qarordan maqsad ham mahallalarda xavfsizlikni ta'minlash, jinoyatchilikning oldini olish, yoshlar va yosh o'spirinlarning bo'sh vaqtlarini samarali foydalanishlari uchun sharoitlar yaratish, xotin-qizlar va ayollarga bo'lgan oiladagi zo'ravonlikning oldini olishdan iborat bo'lib, bu masalalardagi mahalla beshiklarining o'rnini belgilashga qaratilgan. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Yoshlar siyosati va sport vazirligining 2023 yil 30-mart kundagi 10-sonli qo'shma qaroriga asosan mahallalarda obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida xavfsiz muhitni yaratish borasida yangicha ish usuli joriy etildi. Bunda asosan mahallalardagi beshlik tomonidan amalga oshiriladigan har bir beshlik tomonidan amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar ko'rsatib o'tilgan. Bunda ayol-qizlar tomonidan, xotin-qizlar masalalari bo'yicha faolimiz tomonidan ayol-qizlar faoliyati bilan shug'ullanish, hokim yordamchisi tomonidan bandlik fuqarolarni bandlik ish bilan band bo'lmagan aholini bandligini ta'minlash, yoshlar yetakchisi tomonidan shu yoshlar dasturi asosida ularni ish bandligini ta'minlash va ular bilan faoliyat olib borish va profilaktika inspektori tomonidan huquqbuzarlik va jinoyatga moyil bo'lgan shaxslarni aniqlab, ular bilan yakka tartibda faoliyatni amalga oshirish belgilab berilgan. Bunga asosan hozirgi kunda Ellikqal'a fuqarolar yig'inida shu beshlik bilan birgalikda aholining shu ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlami, ularni ro'yxati shakllantirib, shular asosida birgalikda ish faoliyatimizni olib boryapmiz. Qaror ijrosini ta'minlash maqsadida Ellikqal'a tumanidagi ovul va mahalla fuqarolar yig'inlaridagi tuman ichki ishlar bo'limi inspektorlari tomonidan ish olib borilmoqda. Bu bilan mahallalarimiz obod va xavfsiz bo'lishi ta'minlanadi.